Moskvaga dron hujumlari. Ramenskoy tumanida kamida 2 ko'p qavatli turar joy binosi yonib ketdi. Rossiya rasmiylariga ko'ra, hujumda 43 yoshli ayol halok bo'lgan, 30 ga yaqin kishi jarohat olgan. Poytaxtda 30 dan ortiq uchoq reyslari to'xtatilgan. Moskva meri Sergey Sobyanin Telegram kanalida Moskva atrofida kamida 15 ta dron urib tushirilgani haqida yozdi. Kremldan 50 km janubi-sharqda joylashgan Ramenskoy tumanida chorak millionga yaqin odam yashaydi. Ukraina urushining 930-kunchi kuni xronikasi bilan men Hurmat Bobojon assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bu tasvirlarda Ukraina dron hujumi oqibatida Moskvadagi turar joy binosi yonayotgani aks etgan. Tasvirlar shaharning sun'iy yo'ldoshdan olingan ko'cha ko'rinishiga mos keladi. Bu tasvirlarda esa Moskvaning Ramenskoy tumanidagi turar joy binosida portlash lahzasi aks etgan. Rossiya mudofa vazirligi hujumda Ukrainani aybladi, ammo Kiyev odatda bu kabi hujumlar borasida sharh bermaydi. Ijtimoiy tarmoqdagi videolarda ko'p qavatli turar joy binosi derazalardan alanga chiqib, o'nlab xonadonlar vayron bo'lgani aks etgan. Hammasi yarim tundan so'ng, soat 2:00 boshlandi. Portlashlar bo'ldi. 3 marta portlash yoki shunga o'xshash gumburlagan ovoz eshitildi. Keyin jimib qoldi. Biz 15-chi qavatda yashaymiz. Soat 4:30-5 atrofida pastga tushsam portlash bo'lgan, yong'in. Pastda podyezd oldida turgan mashina yonib ketgan. Narsalarimizni olib tezda pastga tushdik. Rossiyaning RIA agentligi xabariga ko'ra, Domodedovo va Jukov aeroportlari hamda Rossiya poytaxtiga xizmat ko'rsatuvchi boshqa aeroportlarda 30 dan ortiq ichki va xalqaro reyslar bekor qilingan. Parvozlarni kuzatuvchi flight radarga ko'ra, 10 sentyabr seshanba kuni erta tongda Moskva osmonida fuqarolik uchoqlari deyarli ko'rinmaydi. Rossiya mudofaa vazirligi ma'lumotiga ko'ra, tunda Rossiyaning 9 ta viloyatida, shu jumladan 20 tasi Moskva viloyatida jami 144 ta dron yo'q qilingan. Yana 72 ta dron Bryansk viloyati, 14 tasi Kursk viloyati, 13 tasi Tula, 8 tasi Belgorod viloyati, 7 tasi Kaluga viloyati va 5 tasi Voronej, 4 tasi Lipetsk hamda bittasi Aryol viloyatlarida urib tushirilgan haqida Rossiya rasmiylari aytmoqda. Dronlar Moskva viloyatining Liberty va Ramenskoy tumanlarida, shuningdek Podolsk tumanida yo'q qilingani haqida xabarlar bor. Podolsk Kremldan taxminan 38 km janubda joylashgan. Rossiya xavfsizlik xizmatlariga yaqin bo'lgan Rossiyaning Shot va Baza Telegram kanallari uchuvchisiz uchoq hujumlari sodir bo'layotgan vaqtda Moskvaning Vnukovo va Domodedovo aeroportlarida parvozlar to'xtatilgani haqida yozdi. Flight radar seshanba kuni ertalab 3 soat davomida Moskva osmonida uchoqlar deyarli parvoz qilmaganini ko'rsatdi. Shermetovaga 24 soatdan beri o'tiribmiz mana. O'nlab o'zbek vatandoshi Rossiya poytaxti Moskva shahridagi Sheremetyevo aeroportida qolmoqda. Ular Rossiyadan deportatsiya qilinganlar 2 kundan beri aeroportda vataniga qaytarilish kunini kutib o'tirishibdi. Mana 2 kundan beri Sheremetyevo aeroportida O'zbekistondan kelgan fuqarolar vatanga qaytarib yuborish uchun deportatsiya qilib, shu yerda 2 kundan beri ovqatsiz, hech nimasiz saqlab qo'yishibdi. Shu masala bo'yicha yordamingizni so'ramoqchi edik. Fuqarolarga yordam bersanglar. Rossiya jamiyatida migrantlarga qarshi retorika va ksenofobiya kayfiyatlari shu yilning mart oyida Moskva viloyatidagi Krokus City Hall savdo markazida sodir etilgan terakt ortidan kuchayib ketdi. Rossiya O'zbekistonda fuqarolik dronlari va ularning butlovchi qismlarini ishlab chiqarishni mahalliylashtirishni rejalamoqda. Bu haqda Rossiya va O'zbekiston hukumat rahbarlari qo'shma komissiyasining Toshkentda o'tkazilgan yig'ilishida Rossiya bosh vaziri Mikhail Mishustin ma'lum qildi. Мы предлагаем развивать и другие направления, изучаем возможности организации высокотехнологичного производства полимеров, локализации выпуска гражданских беспилотных авиационных систем их компонентов. Biz yuqori texnologiyali polimer ishlab chiqarishni tashkil etish, fuqarolik uchuvchi samolyotlar tizimlari va ularning butlovchi qismlarini ishlab chiqarishni mahalliylashtirish imkoniyatlarini o'rganmoqdamiz. Rossiya fuqarolik dronlari ishlab chiqarish niqobosida ishlab chiqarilgan uchish moslamalaridan Ukrainadagi urushni foydalanish mumkin degan farazlar ham o'rtaga chiqqan. 2024 yil boshida bosh vazirning birinchi o'rinbosari bo'lgan va hozirda mudofa vaziri Andrey Belousov kotibiyati 2030 yilgacha mamlakatda yiliga 32 mingdan ortiq uchuvchisiz uchoqlar tizimini ishlab chiqarish rejalarini e'lon qilgan. Bu joriy ishlab chiqarish hajmidan deyarli 3 barobar ko'pdir. Putin hukumati 2030 yilgacha dron ishlab chiqarish dasturi uchun qariyb
700 milyard rubl ajratgan. Rossiya harbiy zavodlari urush boshlanganidan keyin so'nggi 2 yil ichida ishlab chiqarishni oshirmoqda. Bu jumladan o'zbek paxtasini sotib olish hisobiga ham bo'lmoqda. Bu xomashyo porox va snaryad ishlab chiqarish uchun foydalaniladi. Rossiya g'arb sanksiyalari tufayli dron komponentlarini chetdan xarid qila olmaydi. AQSh Eronga Shahed harbiy dronlarni ishlab chiqarishda yordam berayotgan bir qancha Xitoy kompaniyalariga nisbatan sanksiyalar joriy qilgan. AQSh Eron Rossiyaga ballistik raketalar yetkazib bergani haqidagi xabarlarni tasdiqlay olmaydi. Oq uy milliy xavfsizlik vakili Jon Kirby bu haqda ma'lum qildi. Eron tashqi ishlar vazirligi vakili Nosir Qanoni Rossiyaga raketa yetkazib berilishi haqidagi ma'lumotni izohlar ekan, Eron hech qachon Rossiya-Ukraina mojarosining bir qismi bo'lmasligini ta'kidlagan. Shuningdek, u Eron va Rossiya o'rtasidagi harbiy hamkorlik Ukrainadagi urushdan ancha oldin boshlanganini ta'kidlagan. Qanoni Rossiyaga ballistik raketalar yetkazib berilishini tasdiqlamagan, ammo inkor ham qilmagan. Bu Moskvadan 1000 chaqirim uzoqlikdagi Serbiya poytaxti Belgrad shahri. 2022 yil fevral oyida Rossiyaning Ukrainaga bosqini ortidan o'z vatanlarini tark etgan 10 minglab rossiyalikning katta qismi aynan mana shu shaharda makon topgan. Vadim Murus ulardan biri. Qanqida uchish bo'yicha o'zining professional mahorati tufayli u osongina joylashib olganini aytadi. Konki maydonchasidagi birinchi kunim. Ish boshlagandan so'ng odamlar darhol yonimga kelib, bolalarga mashg'ulotlarda yordam berishimni so'rashdi va men albatta yordam beraman dedim. Moskva bilan qadimiy, madaniy va diniy aloqalarga ega bo'lgan Belgradda hozir mini rus jamoalari shakllangan. Hukumatning so'nggi ma'lumotlariga ko'ra, urush boshlanganidan keyin 2023 yil o'rtalarigacha 30 mingdan ortiq rossiyalik Serbiyada vaqtinchalik yashash uchun ro'yxatdan o'tgan. Bu avvalgisiga nisbatan keskin o'sish, deydi rasmiylar. Muhojirlarning ko'pchiligi mojarolardan, harbiy xizmatdan yoki prezident Vladimir Putin siyosatidan qochganlar. Serbiyaga Germaniya kabi davlatlarga qaraganda kamroq ruslar ko'chib o'tmoqda, ammo ularning mavjudligi 2 milliondan kam aholiga ega Belgradda keskin sezilmoqda. Rossiyaga tegishli bo'lgan butun bir qator korxonalar paydo bo'lmoqda va ko'plab ruslar rus do'konlarida xarid qilishadi va rus restoranlarida ovqatlanishadi. Serbiya va Rossiya o'rtasidagi aloqalar asrlarga borib taqaladi. 2022 yil fevralida Rossiya armiyasi Ukrainaga bostirib kirganidan so'ng dunyoning qolgan qismi kimning tarafida bo'lishini ta'kidlash kerak edi. G'arb Moskvaga sanksiyalar kiritdi, ammo Yevropaning bir davlati uchun bu tanlov ayniqsa qiyin bo'lib chiqdi. Rossiyaning Belarusdan tashqari asosiy ittifoqchisi, Rossiya prezidenti Vladimir Putinga qarshi sanksiyalar kiritmagan yagona Yevropa davlati Serbiyadir. Bugungi nashrlar O'zbekiston va Ukrainada bo'layotgan voqea-hodisalarni ijtimoiy tarmoqlar va Ozodlik saytida kuzatib boring va ushbu ostiga albatta like bosing, uni tarmoqlarda ulashing. Xayr, omon bo'ling.